Men sizning orzuingiz nima ekanligini bilmayman. Unga qarab intilganingizda qanchalar umidsizlikka uchraganingiz men uchun ahamiyatsiz. Lekin sizni erta turishga va harakat qilishga majbur qiladigan orzu tez orada haqiqatga aylanadi. Ko'pchiligingiz boshidan juda qiyin bo'lishini yaxshi bilasiz. Hayotni o'zgartirish oson bo'lmaydi. Bu har doim qiyin. Orzuingiz tomon intilish jarayonida siz ko'plab umidsizliklarga duch kelishingiz kerak. Ko'p muvaffaqiyatsizliklar va ko'p xatolar bo'ladi. O'zingizga shubha qiladigan paytlar bo'ladi. Nega men bilan bu sodir bo'lyapti? Men faqat bolalarim va ota-onamga g'amxo'rlik qilishga harakat qilyapman-ku. Men hech kimga yomonlik qilmoqchi emasman yoki birovning mulkiga egalik qilmoqchi emasman. Nega men bilan bunday voqea sodir bo'ldi deya o'zingizga bir necha marotaba savol berasiz. Siz uchun qanchalik qiyin bo'lmasin, hech qachon orzuingizdan voz kechmang. Mashaqqatli kunlar keladi, lekin ular abadiy emas. Ular bir kun unut bo'ladi. Buyuklik faqat bir nechta odam tatib ko'radigan sehrli, xayoliy yoki ilohiy narsa emas. Bu haqiqatan har birimizda mavjud bo'lgan narsa. Siz aynan o'sha inson ekanligingizga ishonishingiz juda muhim. Ko'p odamlar oila qurishadi, tinmay ishlashadi. Ular o'sishdan to'xtaydi, ammo men o'z ustimda ishlashni to'xtatmayman. Ular dunyo qarashini kengaytirmaydi, rivojlanishdan to'xtaydi. Ko'p odamlar shikoyat qilishni yaxshi ko'radi, lekin ular o'z hayotlaridagi hech narsani o'zgartirishni xohlamaydilar. Ko'pchilik negadir orzu tomon intilmaydi. Birinchidan, agar men erisha olmasam nima bo'ladi degan qo'rquv. Ikkinchidan, muvaffaqiyatga erishsam unga bardosh bera olmasam-chi degan o'y tufayli. Ular mas'uliyatni zimmalariga olishni xohlamaydilar. Sizga befarq bo'lganlarni rozi qilish uchun kerakmas odamlarga ko'p vaqt sarflaysiz. Siz o'zingizdan-da ko'ra boshqalar haqida ko'proq narsa bilasiz. Biz faqat ularga qaraymiz va ular kabi yashashni orzu qilamiz. Shunchaki o'ylab ko'ring. Siz ularga shunchalik ko'p vaqt sarfladingizki, aslida kimligingizni ham anglamay qolasiz. Men sizni o'zingizga vaqt ajratishingizni tavsiya qilaman. Agar orzuingizdagidek yashashni istasangiz, barcha keraksiz o'ylarni xayolingizdan chiqarib yuborishingiz lozim. O'z orzularga intilgan odamlarda o'ziga xos istak bor. Shunday odamga aylanganingizda o'zingizga sarmoya kiritishni boshlaysiz. Siz kuch va o'ziga xoslikni his qilasiz. Agar kuzatuvchi bo'lsangiz va boshqalarga taqlid qilsangiz, siz doimo ikkinchi darajali bo'lib qolaverasiz. Lekin o'zingiz uchun birinchi darajali bo'lishingiz mumkin. Men sizni o'z o'rningizni topishga chaqiraman. Buni hamma ham epla olmaydi. Hamma ham sizga qo'shilmaydi. Niyatlaringizni hamma ham tushunmaydi. Siz faqat ularni bilishingiz va o'z prinsiplaringizga amal qilishda davom etishingiz kerak. Siz o'zingizni harakatchan, orzulari yo'lda to'xtab qolmaydigan, ko'zlari yonayotgan odamlar bilan o'rab olishingiz kerak. Ba'zilar oddiy hayot kechirishdan bosh tortadilar va ko'proq narsani xohlashadi. Bunday insonlar g'oliblar jamoasidir. Ana shular qatorida bo'ling. O'z orzular bilan yashaydigan odamlar hayotda ular bilan sodir bo'ladigan hamma narsa faqat o'zlariga bog'liqligini tushunadigan odamlardir. Agar muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, ilgari hech qachon bo'lmagan narsangizga ega bo'lishni va hayotdan zavqlanishni istasangiz, o'zingizga sarmoya kiritishingiz lozim. Agar siz birovning fikriga e'tibor qilsangiz, qurbon bo'lasiz. Siz albatta g'alaba qozonasiz. Bu sizning haqiqatingiz bo'lsin. Agar umidsizlikka duch kelsangiz ham, hech kim ishonmasa ham, buni qila olishingizni bilishingiz kerak. Men o'zimga ishonaman. Bunga doim ishonaman va buning uchun o'lishga ham tayyorman. Yo'limda qanday to'siqlar bo'lishidan qat'iy nazar, men buni albatta uddalayman deya doim o'zingizni ruhlantiring. Ba'zilar birdan keyingi bosqichga o'tishni istaydi. Men mustaqil bo'lishni xohlayman, men juda ko'p pul topishni va sayohat qilishni xohlayman deyishadi. Lekin bu amalga oshmaydi. Har kuni o'z orzuingiz ustida ishlashni va o'zingizga sarmoya kiritishni boshlamaguningizgacha keyingi bosqichga o'ta olmaysiz. Men kitob o'qishni, konferensiyalarga borishni tavsiya qilaman. O'zligingizni anglash uchun har kuni kamida bir soat vaqtni o'zingizga sarflang. Siz o'zligingizni yaratganingizda, kimligingizni anglaganingizda va o'zgalarga qaramlikdan qutulganingizda, yagona bir shaxs bo'lganingizda, boshqa odamlardan ajralishni boshlaysiz. Provokatsiyalarga javob berishni to'xtatasiz.
kimdir yoqtirmasligi sizni mutlaqo qiziqtirmaydi. Nima uchun? Chunki siz hech kimga hech narsani isbotlashingiz shart emas. Harakatlaringiz boshqalarning umidlarini oqlashi shart emas. Xohlaganingizdek yashang. Shuning uchun yana bir bor o'zingizga vaqt ajratishga chaqiraman. Orzuingiz juda yaqin bo'lib, so'nggi daqiqada chetlab o'tsa ham, faqat oldinga intiling va hech qachon to'xtamang. Ota-onangiz siz bilan faxrlansin. Siz milliondan bitta bo'lishingiz mumkin. Hayot hech qachon avvalgidek bo'lmaydi. Chunki siz o'z yo'lingizni tanlagansiz. Hech kimni orzuingizni o'g'irlashga haqqi yo'q. Qanchalik ko'p odamlar sizni qo'llab-quvvatlamasa, shunchalik kuchliroq bo'lasiz. Qanchalik ko'p odamlar sizni chuv tushursa, o'zingizga shunchalik ko'p ishonasiz. Mayli, hech kim sizga ishonmasin. Mayli qayta-qayta yiqiling. Mayli so'nggi 3 kun ham so'nsin. Asosiysi, orzuingiz sari intilishda davom eting. Har kuni oynadagi aksingizga qarang va men g'alaba qozonmagunimcha o'yin tugamaydi deb ayting. Har kim o'z orzusidagi hayotda yashashga haqli.